Salom qiziquvchilar. Jonli efir vaqtida hech kimning xayoliga kelmaydigan holatlar ham bo'lib turadi. Bugun biz sizlarga jonli efir vaqtida kutilmagan holatlarni ko'rsatib beramiz. Lekin avval kanalimizga obuna bo'lishni va like bosib qo'yishni unutmang. Shunda bundanda qiziqarli videolarni o'tkazib bormaysiz. Tayyor bo'lsangiz, boshladik. Focus News yosh muxbiri jonli efir vaqtida o'zini boshqara olmay qoldi va to'satdan raqsga tusha boshladi. Adashmasam u raqsni juda ham yaxshi ko'rsa kerak. Google neyron tarmoqlari orqali surat chizish vaqtida kichik adashmovchiliklarga yo'l qo'yildi. Jurnalist qizga jangavor qurol suratini chizishni aytishadi. Qiz esa mutlaq boshqa suratni ekranga chizib qo'yadi. Birdan uyg'onib ketish shaklik suratni berkita boshladi. Jonli efir vaqtida ob-havo sharhlovchisi kutilmagan libosda paydo bo'lib barchani hayratlantirdi. Balki bu yangicha bir yo'nalish bo'lsa kerak. Yes, I know my ham is a little wide. Actually supposed to be from the Jonli efir vaqtida shunday holatlar bo'ladiki, ko'rib lol qolasiz. Rebeka oldiga jurnalist Jons keladi. Suhbat biroz qizigan vaqtda Jons Rebekaning o'pmoqchi edi. Afsuski rejasi o'xshamay qoldi. Yana bir texnik xatolik. Qizning libosi xromatik rangga tushib qolganligi uchun bir yigit kelib kameradan uzoqlashishni aytadi. Ammo qizga buni farqi yo'q shaklli kameradan ketkisi kelmadi. Tonga fitness jarayonida yigit birdan og'ir tosh ko'tarib yubordi shaklli uning shimi dosh bera olmay yirtilib ketdi va uyalmasdan buni barchaga ko'rsatdi. Ko'pchiligimiz bilamizki, Amerika teleshoulari qiziqarli va kulgili janrda bo'lib o'tadi. Ramzi aktrisa Sofiyaning oyoqlariga urib qo'yadi. Sofiya esa bu ishdan aslo jahli chiqmaydi. Justin Bieberni hamma taniydi. Ushbu jonli konsertda Justin raqqos qizni quchoqlaydi. Qiz esa his tuyg'ularini jilovlay olmay kulib yuboradi. Jurnalistlar ham bir-birini qo'rqitib turishar ekan. Balki hoy, uxlab qolma degan maqsadda qilishar. Jurnalist qiz mashhur futbolchidan intervyu olish paytida o'yin o'ynash haqida gap ochadi va kutilmaganda mag'lub bo'ladi. Juda ham achinarli, shunday emasmi? Italiya yangiliklari muxbiri chiroyligina libosda o'ziga qaragan va yaxshi kayfiyatda ekanligini ko'rasiz. Xo'sh, qiz jonli efir vaqtida qanday xato qilgan bo'lishi mumkin? E'tibor bersangiz, uning baxtiga stol shishadan va stol ostidagi holat bemalol ko'rinib turadi. Jurnalistlar ham bir-biriga mehribon bo'lishadi. Yigit odob-axloq chegarasidan biroz uzoqlashgan edi, qiz uni yaxshigina jazolab qo'ydi. Yigit esa nima bo'lganini ham tushuna olmadi hatto. Sure,
Obhava sharhida komik aktyor kutilmagan qiliqlari bilan paydo bo'ldi. Tomoshabinlar ko'nglini esa birozgina ko'tarishga yoki anchagina ko'tarishga muvaffaq bo'ldi. Jonli efir vaqtidagi holat. Bu qizga esa havo yetishmay qolganini ko'rishingiz mumkin. Yangiliklar vaqtida jurnalist ayol tish cho'tka va pastani ko'rsatmoqchi edi. Ammo uning xatti-harakatlari birozgina o'xshamay qoldi. Jurnalist yigit esa bu holatni ko'rib hayratlanib qoldi. Nohotki a? Bu yigit noutbukni chetga olib qo'ymoqchi edi. Qiz esa birdan qo'rqib ketdi. Xuddi meni uradi degandek. Jonli efirda muloqot qilish qiyin ish. Ayniqsa operatorlar kechasi uxlamagan bo'lsa, mana bunday kadrlarni o'zgartirib yuborishadi. Qiz esa gapga epchil ekan mana bunday vaziyatlardan osongina chiqib keta oldi. Teleshow vaqtida gimnastik qiz Amandani taklif etishadi va qizga esa noodatiy mashq bajarishni iltimos qilishadi. Amanda bu shartga mutlaq qarshi bo'lmadi, biroq Amandaning libosi ushbu mashq turiga mutlaq to'g'ri kelmaydi. Amerika yangiliklari telekanali. Bu qizlar mavzuni yakunlab boshqa sahnaga o'tish paytida kutilmaganda yiqilib tushadi. Sababi shuki, o'ziga qulay oyoq kiyim tanlamaganligida. Ushbu vaziyat uchun baliqqa rahmat aytish kerakmi yoki qo'rqib ketgan qizgami? Bu qiz egnidagi kiyimni naqadar pishiq va qulay ekanligini sinab ko'rdi va yerga yotib uning qulaylik tomonlarini ko'rsatib berdi. Sidney hayvonot bog'idagi jonli efirda ushbu oq tumshuqli qo'sh yigitchani cho'qiy boshladi. Qiziq, bu yigitni nimasi yo'qib qoldi shekilli bunchalar cho'qiy boshladi. Jonli efir vaqtida bu qiz keskin harakati bilan barchani o'ziga qarata oldi. Sababi qizga yaxshilab e'tibor bersangiz, uning oyoqlarining orasida uy hayvonini ko'rishingiz mumkin. Qiziq, qanday hayvon bo'lishi mumkin u? Qadrli do'stlar, videoga like bosishni va obuna bo'lishni unutmang. Shunda bundanda qiziqarli videolarni o'tkazib bormaysiz. Shu so'zlar bilan videoga xotima esamiz. Sizlar bilan Shohruxbek Sharofiddinov.